bugun yurtimiz bo'ylab barcha ta'lim dargohlarida yangi o'quv yili boshlandi shuningdek oliy ta'lim muassasalarida ham eng quvonarlisi esa o'quv yurtlari yangi birinchi bosqich talabalarini bag'riga oldi navbatdagi lavhamizda ayni shu hayajonli daqiqalar haqida so'z boradi bugun yurtimizdagi barcha oliy ta'lim muassasalarida yangi o'quv yili boshlandi yangi talabalar birinchi kurs talabalari qabul qilib olindi shuningdek o'zbekiston davlat san'at va madaniyat institutida ham bugun birinchi kursga qabul qilingan mingdan ortiq e, talabalar tantanali ravishda işte, kutib olindi institutning birinchi dars kuni mustaqillik darslari bilan boshlandi unda bugun tez suratlarda o'sayotgan yurtimiz tarixi yangi o'zbekiston yangiliklari hamda oliygohning imkoniyatlari tarixi haqida so'z bordi qiziqarli savol javoblar tarzida o'tgan ilk darslarda ta'lim dargohining birinchi kurs talabalari o'zlari uchun kerakli tavsiyalarni oldilar professor o'qituvchilar ham talabalar ham o'quvchilar ham yangi o'quv yilini mana shu oflayn tarzda bo'lishini intiqlik bilan kutishdi va men bugungi bayram bilan butun xalqimizni muborakbod etaman qolaversa mana yaqinda respublikamizni mustaqilligining o'ttiz yilligi tadbirlari bo'lib o'tdi muhtaram prezidentimizni biz mavzularini eshitib haqiqatdan ham biz kelajakda farovon erkin hayotimizni tamal toshlari qo'yilganiga yana bir bor ishonchimiz komil bo'ldi demak bugungi yosh bugungi talaba ana shu qo'yilgan tamal toshini ustiga imoratni qurish kerak buning uchun o'zbekistonimizda barcha sharoitlar yaratib berildi katta hayotga hayajon bilan qadam qo'ygan yoshlarni oldinda professional ta'lim kutmoqda eng muhimi ular yuqori manzillarni ko'zlashgan 4 yil deganda kirdim shunaqangi xursand bo'lib ketdim to'rt yil bitta yo'nalishga topshirganman adolat kuchli bo'ldi judayam qattiq harakatlardan keyin erishilgan natija judayam shirin bo'larekan ijodiy imtihonda eng yuqori balni olgandim undan juda ham xursand bo'ldim va juda ham qattiq tayyorlangandim mehnatimga yarasha samar <laughs> oldim eslatib o'tamiz mazkur <laughs> dargohda bakalavr <laughs> magistr <laughs> doktorantura ta'lim turlari ham mavjud